Assalomu alaykum Doniyorbek Uz kanalining obunachilari. Mana bunday toza kashtan qo'ylarimiz keldi mana obunachilar ko'ringlar. Toza simjullaridan mana. Obunachilar ko'ringlar haqiqiy. Qo'chqor beshalasi ham qo'chqor, 5 bosh dumbalari ham tikka ayri dumbasidan keldi mana obunachilar ko'ringlar. Toza kashtanda mana simjullaridan mana. Maza qilib boqaveradigan variantlaridan keldi mana obunachilar. Mana kelar ko'ringlar mana haqiqiy. Maza qilib boqadigan variantdan keldi mana. Shu 4 oy 3-4 oylik orasidagi qo'zilarimiz obunachilar mana ko'ringlar. Quloq boshlari ham butun o'sha. Mana. Toza kashtanlaridan. Bo'yini 70 ga beraveramiz obunachilar mana ko'ringlar. Maza qilib boqadigan variantidan keldi mana. Dumba qo'shlarni ham mana tikka ayri dumbasida mana. Reslari ham haqiqiy joyida qo'ylar. Uni qaranglar obunachilar. Ay, maza qilib boqadigan variantidan keldi mana. Sifat qaranglar obunachilar mana. Jonivorni mana. To'xtab tur o'g'lim, shu to'xtab. Mana obunachilar ko'ringlar, haqiqiy maza qilib boqadigan variantidan keldi mana. Mana obunachilar. Mana ko'ringlar, haqiqiy maza qilib boqadigan variantidan keldi mana. Quloq boshlari ham butun o'sha. Obunachilar haqiqiy. Mana qarang, mana jonivorlarni. Maşalloh. Ha, jonivor. Mana uzoqroqdan olib ko'rsataylik. Yaqindan olsangiz katta-katta ko'rinaveradi degan obunachilarimiz yana uzoqroqdan olib ko'rsataylik mana. Jonivorni qarang, haqiqiy maza qilib boqadigan variantidan keldi mana obunachilar. To'xtab tur endi, to'xtab tur endi. Bo'l chudamay tur o'g'lim. Mana ko'ringlar obunachilar, mana buni qaranglar. Zotga tarbiyalab olaman deganlarga ham ichida ko'rib turibsizlar, bitta ikkita zotga ham bor. Bitta tikkalaridan, dumboshlari ham tikka variantlaridan bor ichida zotga. Buni haligi tushungan tushunadi deydi, o'shanda zotga boqaman degan obunachilarimizga ham ichida bor. Mana akalar ko'ringlar, jonivorlar haqiqiy elita variantidan, toza simjunidan mana. Mana qaranglar. Mana qarang, mana bu. Ha, jonivor. Mana ko'ringlar. Telefon nomerini qoldirib ketamiz obunachilar. Buni narxiga kelsak obunachilar bir joyga 2 700 000 dan olaman desalar jo'nataveramiz vodiy bo'ylab obunachilar. 2 700 000 dan. Dastlabkisi bizni bo'ynimizda obunachilar. Bir joyga oldim degan obunachilarimizga yana 2 700 000 dan bitta ikkita olaman deganga, lekin mana bularni ko'rib turibsizlar, 3 million atrofida qo'yan bor ichida obunachilar ko'ringlar. Mana bu qaranglar, mana bular haqiqiy 3 million atrofida ham ichida qo'y bor, bitta ikkita olaman deganga, hammasini bir joyga olaman deganga 2 700 000 so'mdan vodiy bo'ylab dastlabkasi bor. Lekin mana shu orqada ketayotganda o'zini olaman deganga, lekin pulisi bor. Ikkita toza kashtani bor-da, obunachilar mana ko'rib turibsizlar. Toza simjun kashtanidan ikkita bor ichida. Lekin bularni o'zini tanlashganga picha oshib qoladi narxi, lekin bir joyga oldim, jo'natib o'g'lim deyishganga 2 700 000 so'mga uylarga yetaveradi obunachilar mana. Kanalga like bosib, obuna bo'lib qo'ysalaring birinchilardan ko'rasizlar obunachilar mana haqiqiy maza qilib boqadigan variantlaridan mana o'sha jonivorlar yeb ichishini ham ko'ringlar. So'z isboti bilan deganda mana yeb ichishlari ham o'ta joyida mana ko'ringlar. Narisini qo'yib kel Muhammad Ali bor. Mana ko'ringlar jonivorlarni. Video jarayonida kamchilik bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana obunachilar. Muhammad Ali bitta obuna ayvaq qo'ying obunachilarimizga. Boshqatdan chiroyli qilib.